53 трек. 8-чи. Per Lachaise qabristoni. Darhaqiqat, Boyvel Valentinani dafn etish marosimi ustidan chiqdi. Osmonning qovog'i soliq edi. Iliq shamol yarim yalang'och shoxlardagi zafaron yaproqlarini uzib, bulvarni to'ldirgan olomon ustida xorg'in esardi. Parijning asl fuqarosi Vilfor Parijlik oila a'zolaridan birining jasadini mamnunlik bilan qabul qilayotgan Père Lachaise qabristoniga qarab turardi. Boshqa qabristonlarning hammasi uning nazarida yog'och jihozlar bilan yasatib qo'yilgan allaqanday murdaxonaga o'xshardi. Nufuzli tabaqa marhumlari o'zlarini faqat Père Lachaise qabristonidagina o'z uyida yotgandek bilishardi. Vilfor shu qabristondan xonadoni uchun joy sotib olib, maqbara qurdirdi va unga tez orada ilk oila a'zolari ko'mildi. Maqbara tepasiga Valentinaning onasi, marhuma Rene, Saint-Méran va Vilforlar oilasi deb yozdirib qo'ygan edi. Behisob izvoshlar birin-ketin Saint-Honoré'dan Père Lachaise'ga yo'l oldi. Butun Parijni kesib, Tampldan o'tib, chetdagi bulvardan qabriston tomonga yurishdi. 20 ta motam foytini ketidan 50 ta xususiy izvosh, ular ketidan 500 nafardan ortiq piyodalar borardi. Bular yoshlar edi. Valentinaning vafoti yoshlarni larzaga solgan edi. Zamonada qoloq fikrlar hukmronligiga davrning ko'ngilsizligiga qaramay, bu yoshlar gul-gul ochilgan paytida juvonmarg bo'lgan go'zal, pokiza, jozibador qizga maftun edilar. Motam namoyishi zastavaga yaqinlashganda to'rt duldul ot qo'shiqliq bir izvosh paydo bo'ldi-da, taqqa to'xtadi. Otlarning oldingi oyoqlari nayzadek yerga qadalib qoldi. Izvoshda kelgan graf Monte Cristo edi. Graf izvoshdan tushib, marhumani so'nggi yo'lga kuzatib qo'yishga borayotgan piyodalar safiga qo'shildi. Chateau Renault grafni ko'rishi bilan izvoshini qo'yib, uning yoniga bordi. Boshan ham unga ergashdi. Graf olomonni diqqat bilan ko'zdan kechirardi. U aftidan kimnidir axtarardi. Oxiri, Morel qani? Janoblar, birortangiz Morelni ko'rmadingizmi? Dedi. Biz marhumaning uyida uni qidirib topa olmadik, dedi Chateau Renault. Graf indamay yana atrofga alanglab boraverdi. Axiri qabristonga yetib kelishdi. Monte Cristo daraxtzorlarni sinchiklab kuzatdi. So'ng bir ko'lankaga ko'zi tushdi-yu, axtargan kishisini topdi shekilli tinchlandi. Bu hashamatli qabristonda dafn etish marosimlari qanaqangi dabdaba bilan o'tishini hamma biladi. Oppoq xiyobonda qop-qora odamlar to'da-to'da bo'lib olishgan, borliq mudhish sukutda. Ahyon-ahyonda qabrlar ustidagi daraxtlardan uzilib tushayotgan yaproqlarning shitir-shitiri eshitiladi xolos. Kohinlarning mungli tovushlariga gulzor orqasida qo'llarini ko'ksiga qo'yib turgan ayollarning yig'isi jo'r bo'lardi. Monte Cristo ko'rgan ko'lanka Eloiza va Abelar qabri orasidagi daraxtzorlardan yugurib o'tdi-da, namoyishning oldida borayotgan mash'alchilar safiga qo'shildi va ular bilan birga qabr yoniga bordi. Qabristondagi hamma narsalarni birma-bir ko'zdan kechirgan Monte Cristo esa haligi ko'lankadan ko'zini uzmasdi. Undan boshqa deyarli hech kim ko'lankani payqamadi. Graf ikki marta qatordan chiqib, haligi odam kiyimi orasiga yashirib olgan quroliga qo'l yugurtirmayaptimikan, deb qarab ham qo'ydi. Izvoshlar to'xtagach, bu ko'lanka Morel ekanligi hammaga ayon bo'ldi. Uning rangi o'chgan, yuzlari so'lg'in, kamzulining hamma tugmalari sololiq edi. Maqbara ustidagi do'nglikda titroq qo'llar bilan shlyapasini hadeb g'ijimlardi. Shu zaylda u qayg'uli marosimni aniq ko'rib turardi. Hamma narsa har vaqtdagi tartib qoidalarga muvofiq bajo keltirildi.
odatdagidek hammadan kam qayg'uradigan bir necha kishi nutq so'zladi. Ba'zilar bu bevaqt judolikka chidolmay qon yig'lar, ba'zilari esa otasini farzand dog'i ezayotgani haqida gap sotardi. Hatto Valentina otasi janob de Vilfordan bir necha bor u o'limga mahkum etgan gunohkorga rahim shafqat qilishini iltimos qilgan ekan deganlar ham bo'ldi. Xullas, har kim og'ziga kelganini gapirar, biri olib biri qo'yardi. Monte Cristo'ning quloqlari bu gaplarni eshitmas. U ko'zlarini bir joyda toshday qotib qolgan Marildan uzmasdi. Qarang, dedi Boshan Debrega. Ana Marel, uning topgan joyini qarang-a. Ular Marelni Chateau Renault'ga ko'rsatishdi. Rangini qarang, devora, dedi Chateau Renault. Sovqotgandir-da, dedi e'tiroz bildirib Debre. Unday emas, dedi ohista Chateau Renault. Menimcha u qattiq hayajonda. Maximilian nihoyatda ko'ngli bo'sh odam. Unday bo'lishi mumkin emas, dedi Debre. O'zingiz aytmoqdingizmi? Madmozel de Vilfor bilan u uncha tanish ham emas deb. To'g'ri. Har qalay, de Morsel xonimning ziyofatida u Valentina bilan 3 marta raqs tushdi. Bilasizmi, graf? Xo, o'sha siz hammani hayratda qoldirgan ziyofatda. Yo'q, bilmayman, dedi Monte Cristo, hatto kimga va nima uchun javob berayotganini sezmay. Uning fikru zikri nafas olishdan ham qo'rqayotgan kishi singari betlari qizarib ketgan Marilda edi. Maruza tugadi. Xayr endi, janoblar, dedi qo'qqisdan Monte Cristo va bir pasta g'oyib bo'ldi. Uning qayoqqa g'oyib bo'lganini hech kim bilmay qoldi. Motam marosimi tugab, odamlar qaytishdi. Faqat Chateau Renault Marelni istab qolgan edi. Biroq u ketib borayotgan graf orqasidan qarab turganda, Marel ko'zdan g'oyib bo'lgandi. Chateau Renault uni topolmay, Debre bilan Boshan ketidan yo'l oldi. Monte Cristo katta bir qabr orqasidagi changalzorga yashirinib olib, tomoshabinlar va ulardan keyin go'rkovlar tashlab ketgan maqbara tomonga yaqinlashib kelayotgan Mareldan ko'z uzmay, uning har bir harakatini diqqat bilan kuzatib turardi. Marel sekin yon veriga qarab oldi. U orqasini o'g'irganida Monte Cristo yana 10 qadam yaqinroqqa keldi. Maximilian tiz cho'kdi. Graf xiyol engashtida ozgina qo'pol harakatni sezishi bilan o'zini tashlashga tayyor kishidek ko'zlarini o'qday tikib Marelga yaqinlashaverdi. Marel maqbaraning tosh devoriga peshonasini qo'ygancha ikki qo'li bilan panjarani tutib, "Valentina", dedi ingrab. Maximilianning ovozidagi mung va qayg'udan grafning yuragi ezildi. U olg'a yana bir qadam tashladi-da Marelning yelkasidan turtib, "Azizim, bu yerda ekansiz-ku. Men sizni qidirib yuribman", dedi. Monte Cristo bechora endi rosa arzdod qilsa kerak deb o'ylagan edi. Ammo unday bo'lmadi. Marel grafga o'girilib qaradi-da osoyishtalik bilan, "Mana, ko'rdingizmi? Ibodat qilyapman. Ibodat", dedi. Monte Cristo sinovchan ko'zlar bilan Maximilianga boshdan oyoq bir qarab oldi. Va shu bilan biroz ko'ngli joyiga tushgandek bo'ldi. "Istasangiz, shahargacha olib borib qo'yay", dedi u Marelga. "Rahmat, keragi yo'q. Biror narsaga ehtiyoj yo'qmi sizda?" "Toat ibodat qilib olsam bas. Shu yetarli." Graf indamay bu yerdan uzoqlashdi va yana boyagi yerga o'tib yashirindi-da Marelni kuzatib turdi. Maximilian ibodatni tugatib, o'rnidan turdi. Tizzasidan changni qoqib tashladi. So'ng orqasiga qaramay
Parijga yo'l oldi. U Laraket ko'chasidan asta yurib o'tdi. Graf qabriston darvozasi oldida kutib turgan izvoshni jo'natib yuborib, Maksimilian ketidan 100 qadam orqada boraverdi. Maksimilian kanaldan o'tib, bulvar orqali Mele ko'chasiga chiqdi. Morel ketidan yopilgan eshik 5 daqiqa o'tar o'tmas Monte Cristo'ga ochildi. Juli bog'da o'z hunariga mehr qo'ygan usta bobon Pekelonning Bengaliya atirgullarini chilpishini kuzatib turardi. Graf Monte Cristo, qichqirdi u quvonch bilan. Bu oilaning hamma a'zolari grafni hamisha ana shunday quvonch bilan kutib olardi. Chamamda Maksimilian hozirgina qaytib keldi, shundaymi? So'radi graf. Ha, keldi, dedi Juli. Marhamat, ichkariga kiring. Hoy, Emanuelni chaqirsanglarchi. Kechirasiz, xonim, dedi e'tiroz bildirib Monte Cristo. Men darhol Maksimilianning oldiga kirishim kerak. Unda juda zarur ishim bor. Unday bo'lsa, kiravering uning oldiga, dedi Juli grafni zinadan g'oyib bo'lguncha iliq tabassum bilan kuzatib. Monte Cristo Maksimilian istiqomat qiladigan 3-chi qavatga yugurib chiqdi-da, ayvonchada to'xtab quloq soldi. Hamma yoq suv quygandek jimjit edi. Xo'jayinlarning o'zlari yashaydigan qadimiy uylarda ayvonga qaragan bitta oynaband eshigi bo'lardi. Biroq bu eshikning sirtida kaliti yo'q edi. Maksimilian eshikni ichidan qulflab olgandi. Oynaga ichkaridan qizil shoyi parda tutilgan, tashqaridan hech narsa ko'rib bo'lmasdi. Grafning betiga qon yugurdi. Bu uning nihoyatda hayajonga tushganining alomati edi. U bir daqiqa o'ylanib qoldi. Endi nima qilmoq kerak? Dedi u pichirlab. Qo'ng'iroq ursammikan? Yo'q. Bunday qilish yaramaydi. Maksimilianning hozirgi ahvoliga tushgan odam qo'ng'iroqni eshitiboq bir yoqli bo'ladi qo'yadi. Javob o'rniga boshqacha ovoz berishi mumkin. Monte Cristo'ning a'zoi badani titrab ketdi. U odatdagidek darhol bir qarorga keldi-da, tirsagi bilan eshik oynasini qarsillatib urdi. Oyna chilparchin bo'ldi. Pardani ko'tarib qaradi. Yozuv stoli oldida qo'lida patqalam tutib o'tirgan Morel cho'chib orqasiga qaradi. Hech qisi yo'q, dedi graf. Xudo haqqi, meni kechiring azizim. Qoqilib tirsagim oynangizga tegib ketdi. Singan oynadan o'zim ochib kira qolay. Siz aslo bezovta bo'lmang. Graf oyna sinig'idan qo'lini suqib eshikni ochdi. Morel ensasi qotib o'rnidan turdi-da, kutib olishdan ko'ra ko'proq yo'lini to'sish uchun Monte Cristo'ga peshvoz chiqdi. Ochig'ini aytganda, xizmatchilaringiz aybdor, dedi Monte Cristo tirsagini artib. Parketni oynada yarqiratib artishadi-da. Biror yeringiz lat yemadimi? Dedi sovuqqina ohangda Morel. Qaydam. Uni qo'ying, buni qo'ying. O'zingiz nima qilib o'tiribsiz? Yozayotganmidingiz? Menmi? Barmoqlaringiz siyohga bo'yalib ketibdi-ku. Ha, yozib o'tirgandim, javob qildi Morel. Harbiy bo'lsam-da, ba'zan yozuv chizuv ishlari bilan ham shug'ullanib turaman. Monte Cristo bir necha qadam tashladi. Maksimilian uning yo'lini to'solmay, orqasidan borishga majbur bo'ldi. Yozib o'tirganmidingiz? Dedi so'zini davom ettirib, uning ko'zlari Morelga o'qday tikilgandi. Ha, shunday, dedi Morel. Graf atrofga bir razm solib chiqdi. Siyohdon yoniga to'pponchani qo'yib-a? Dedi graf Morelga stol ustidagi to'pponchani ko'rsatib. Sayohatga ketyapman, dedi Maksimilian. Azizim, dedi Monte Cristo cheksiz mehribonlik bilan. Janob, azizim Maksimilian,
bunchalik umidsizlikka tushmang. Iltimos qilaman sizdan. Qanaqa umidsizlik bo'lishi mumkin menda? Dedi Morel yelkasini qisib. Qachondan beri sayohat qilish umidsizlik bo'lib qolgan ekan? Keling, niqobni olib tashlaylik. Maximilian, dedi Monte Cristo. Yuzaki osoyishtalik bilan meni alday olmaysiz. Bilib turibsizki, oynani behudaga sindirib, do'stimning oldiga kirganim yo'q. Chinakam xavotir olib shunday qilyapman. Morel, siz o'z joningizga o'zingiz qasd qilyapsiz. Bo'lmagan gap, dedi Morel seskanib. Bu gapni qayoqdan topdingiz, graf? Yana qaytarib aytamanki, siz joningizga qasd qilmoqchisiz. Davom etdi graf haligi ohangda. Mana dalil. Graf stol yoniga borib xatni oldi. Morel xatni uning qo'lidan tortib olmoqchi bo'ldi. Biroq Monte Cristo buni oldindan payqagandi. Maximilianni qo'lidan mahkam tutib to'xtatdi. O'zingizni o'ldirmoqchi edingiz, Morel, dedi u. Mana oq qog'ozga shunday deb yozib qo'yilibdi. Xo'sh, nima bo'pti? Dedi Morel o'zining asl qiyofasiga kirib. Xo'sh, basharti men mana shu to'pponcha bilan chakkadan otsam, kim menga xalaqit bera oladi? Kim? Agar men butun orzu umidlarim puchga chiqdi, abgor bo'ldim, atrofimni zimiston va qabohat qoplab oldi, oyog'im ostidagi yer toptaldi, odam ovozini eshitsam, bag'rim qonga to'ladi desam, kim bir nima deya oladi? Agar meni o'ldirgan kimsa rahim shafqat qilgan bo'ladi, aks holda aqldan ozaman, jinni bo'laman desam, birov bir narsa deydimi? Agar men bu gaplarni qayg'u alam bilan qon yig'lab aytsam, kim menga siz nohaqsiz deya oladi? Kim? Baxtsizlarning eng baxtsizi bo'lishimga kim xalaqit bera oladi? Kim? Sizmi, graf? Siz shunday deyishga jur'at eta olasizmi? Ha, Morel, dedi qat'iy qilib Monte Cristo Maximilianning o'ta hayajonlanib gapirishiga qarshi o'laroq xotirjamlik bilan. Men ayta olaman. Siz-a? Dedi Morel kinoya va g'azab bilan xitob qilib. Qo'ynimni puch yong'oqqa to'ldirgan odamsiz-ku. Sevgilimni o'limdan qutqarib qolish uchun yoki hech bo'lmasa jon berayotganda bag'rimga bosib vidolashish uchun so'nggi choralarni ko'rayotganimda shashtimdan qaytargan siz emasmisiz? Yolg'on va'dalar berib aldagan o'zingiz emasmidingiz? Men hamma narsaga qodirman deb maqtangan edingiz-ku. Xo'sh, nima bo'ldi? Qani o'sha qudratingiz, mo'jizakor kuchingiz? Qani? Jilla qurmasa, qizga berilgan zaharni qaytarishga ham qurbingiz yetmadi-ku. Axir bu noinsoflik, qabihlik emasmi, janob? Men hazar qilaman. Morel, shunday. Siz menga niqobni tashla dedingiz. Mana, niqobni ham tashladim. Ko'rdingizmi? Ketimdan qabristonga kelayotganingizda hamma savollaringizga ko'ngilchanlik bilan javob berdim. Bu yoqqa ham kirishingizga xalaqit bermadim. Ammo pichoq borib suyakka qadaldi. Hatto uyimda ham meni tinch qo'ymadingiz. Doim orqamdan ta'qib qilib, meni ming xil azobga soldingiz. Mening qalbaki vali ne'matim, panohgorim. Endi har qancha quvonsangiz arziydi. Bugun do'stingiz ko'z oldingizda jon beradi. Morel shunday dedi-da, beo'xshov qahqah urib, yana to'pponchasiga yopishdi. Rangi murdaday oqarib ketgan Monte Cristo ko'zlarini olaytirib, to'pponchani shippa bosdi va aqldan ozayotgan Morelga qarab, "Yana takror aytaman, siz o'lmaysiz," dedi. "O'lgani ham qo'ymaysizmi?" dedi Morel yana to'pponchaga yopishib. Biroq bu gal ham grafning metinday qo'llariga uning kuchi yetmadi. "Yo'q, qo'ymayman." "Hoy, menga qarang. Siz o'zi kimsiz? Erkin va esli kishilar ustidan hukmronlik qilishga kim huquq berib qo'ydi sizga?"
dedi xitob qilib Maksimilian. Kimman? Dedi takrorlab Monte Cristo. Men Morel, otangning o'g'li shu bugun o'lishni istamayman deyishga haqqi bor dunyodagi birdan bir odamman. Shunday dedi-da graf birdan o'zgardi. Salobat va g'urur bilan qo'llarini qovushtirib Maksimilianga yaqin keldi. Deyarli ilohiy kuchga ega bu zot oldida ojiz qolgan Morel dag'-dag' titrab bir qadam orqaga tisarildi-da "Nima uchun otamga til tekkizyapsiz?" dedi zo'rg'a tovush chiqarib. "Bugun yuz bergan voqealarning otamga nima aloqasi bor?" "Shuning uchunki otangiz ham xuddi sizga o'xshab o'zini o'ldirmoqchi bo'lganida men qutqarib qolganman. Singlingizga hamyon, keksa Morelga yangi faraon yuborgan ham men bo'laman. Men o'sha vaqtlarda sizni tizzasiga olib erkalagan Edmond Dantesman." Morel angrayib qoldi. So'ng gandiraklab yana bir qadam orqaga tisarildi-da holdan toyib "Oh" degancha o'zini Monte Cristo oyog'iga tashladi. Zum o'tmay jonon yigit birdan o'zgardi. O'rnidan sapchib turdi-da ovozining boricha "Juli, Emmanuel!" deb qichqirib tashqariga otildi. Monte Cristo uni to'xtatmoqchi bo'lib orqasidan yugurdi. Ammo Maksimilian eshikni mahkam bekitib grafni chiqarmadi. Maksimilianning qichqirig'ini eshitib kapalagi uchib ketgan Juli va Emmanuel xizmatchilar bilan chopqillab kirishdi. Morel ularning qo'lidan tutib eshikni ochdi. "Tiz cho'kib ta'zim qilinglar. Ta'zim!" dedi xitob qilib. Yig'i uning ovozini bo'g'ib qo'ygan edi. "Mana bizning xaloskorimiz. Otamizni halokatdan qutqarib qolgan ulug' zot. Mana u, mana Edmond Dantes!" demoqchi bo'lgan edi, graf uni qo'lidan ushlab to'xtatdi. Juli va Emmanuel qarshisida xuddi najotkor tangri paydo bo'lgandek grafni quchoqlab olishdi. Morel yana yetti bukilib ta'zim qildi. Temir irodali grafning yuragi pora-pora bo'ldi. Bag'ridan otilib chiqqan qon ko'zlariga urdi. U boshini quyi soldida yig'lab yubordi. Xonada anchagacha yig'i sig'i tinmadi. Bu quvonch, shodlik yig'isi edi. Juli hayajondan zo'rg'a o'ziga kelib tashqari yugurdi. Bir qavat pastga mehmonxonaga tushib oynak qopqoqni ko'tardi va Milyan xiyobonidan bir notanish kishi sovg'a qilgan hamyonni oldi. Bu orada Emmanuel titroq ovoz bilan Monte Cristo'ga xitob qilardi. "Oh, graf, qani endi siz u notanish xaloskorimizni kecha kunduz zo'r hurmat va minnatdorchilik bilan esga olib haqqiga duo o'qiyotganimizni bilsangiz edi. Buncha uzoq niqoblanib yurishga qanday sabringiz chidadi? Axir bu bizga nisbatan, hatto o'zingizga nisbatan ham berahmlik, shafqatsizlik-ku." "Aziz do'stim," dedi graf. "Oldindan aytib qo'yay. Sizni aziz do'stim deyishga haqliman. Chunki siz 11 yildan buyon mening do'stimsiz. Muhim bir voqea meni bu sirni oshkor qilishga majbur etdi. Bu qanaqa sirligini sizga ayta olmayman. Xudo haqqi, bu sirni umr bo'yi qalbimning to'rida saqlamoqchi edim. Biroq Maksimilian do'q popsa bilan uni yuragimdan sug'urib oldi. Lekin keyinchalik o'zi pushaymon yeydi." Maksimilian hamon tiz cho'kkancha narroqdagi o'rindiqqa iyagini tirab o'tirardi. "Siz uni ko'zdan qochirmang," qo'shimcha qildi Monte Cristo va Emmanuelning qo'lini ma'nodor qisib qo'ydi. "Nega endi?" so'radi ajablanib Emmanuel. "Sababini ayta olmayman. Ammo albatta ko'z quloq bo'lib turing." Emmanuel xonani bir boshdan qarab chiqdi. Va Morelning to'ponchalariga ko'zi tushdi-da kayfi uchun qirib
Monte Cristo'ga ko'rsatdi. Monte Cristo bosh qimirlatib qo'ydi. Emmanuel to'ponchaga qo'l uzatgan edi, graf to'xtatdi. So'ng borib Morelning qo'lidan tutdi. Hozirgina asablari jo'shib turgan Maximilian taxtaday qotib qolgandi. Qo'lida mashhur shohi hamyonni ko'tarib Juli kirdi. Uning yonoqlaridan ikki dona marvarid dumalab tushdi. "Mana o'sha aziz yodgorlik," dedi u. "Xalaskorimiz kim ekanligini bilgandan so'ng, bu bilan necha pullik ishimiz bo'lardi deb o'ylamang tag'in." "Qizim," dedi qizarib Monte Cristo. "Ruxsat eting, hamyonni qaytarib olay. Mana endi siz meni yaxshilab tanib oldingiz. Bundan buyon faqat o'zingiz in'om etgan do'stlik mendan sizga yodgorlik bo'lib qolsin." "Yo'q, yo'q, o'tiraman. Buni olib ketmang," dedi xitob qilib Juli hamyonni ko'ksiga bosib. "Axir siz ketib qolib, bizni judolik o'tiga tashlashingiz mumkin-ku. Shundaymi?" "To'g'ri aytdingiz," dedi Monte Cristo jilmayib. "Bir haftadan so'ng men bu mamlakat bilan vidolashaman. Sonsiz gunohkor azimlar baxtiyor yashagan bu yurtda mening bechora otam ochlik va qayg'u alamdan o'lib ketdi." Monte Cristo ketayotganiga ishora qilib Morelga qaradi. Bu mamlakat bilan vidolashaman degan so'zlar Morelni hushiga keltirmagandi. Demak, g'am alamga qarshi yana bir jangga bardosh bermog'i lozim. U Juli bilan Emmanuelning qo'lidan tutdi-da, otalarcha mehribonlik bilan "Aziz do'stlarim," dedi. "Maximilian bilan ikkimizni tanho qoldirishingizni iltimos qilaman." Juli Monte Cristo'ning yodidan ko'tarilgan qimmatbaho yodgorlikni olib ketish imkoniyati tug'ilganini sezdi-da, "Qani yur," dedi erini shoshiltirib. Graf turgan joyidan qimirlamay, "Menga qarang, Maximilian," dedi amrona yigitning yelkasiga qo'lini tashlab. "Odam bo'lasizmi yoki yo'qmi?" "Ha, tag'in g'amga botyapman." Graf peshonasini tirishtirdi. Dilini qandaydir og'ir shubha chulg'agandek edi. "Maximilian," dedi u, "bu xristian yigitga munosib fikrlar emas." "Xotirjam bo'ling, aziz do'stim," dedi Maximilian va boshini ko'tarib g'amgin iljayib qo'ydi. "Men o'lim ketidan quvmayman." "Demak," dedi Monte Cristo, "to'pponcha bilan orani uzasiz. Shundaymi? O'z joningizga qasd qilish fikridan batamon voz kechasiz. Shundaymi?" "Yo'q. To'pponcha va xanjardan bo'lak dardimga davo bo'ladigan o'tkirroq narsa bor-ku axir menda." "Bechora tentak. Xo'sh, nima ekan u?" "Dardu alamim. Shuning o'zi meni adoyi tamom qiladi." "Do'stim, quloq soling," dedi Monte Cristo qayg'uli ohangda. "Bir gal men ham sizga o'xshab umidsizlikka tushgan paytimda o'zimni o'zim o'ldirmoqchi bo'lgandi. Otangiz ham shunday qilmoqchi bo'lgandi. Bordi-yu, chakkasiga to'pponchaning og'zini taqab turganda, otangizga yoki turmada ochlikdan chala o'lik bo'lib yotganda menga kimdir yelkangizga baxt qushi qo'nadigan kun albatta keladi. Kelajagingiz porloq desa, biz bunga kinoyali kulib qo'ya qolgan, aslo ishonmagan bo'lur edik. Buni qarangki, otangiz sizni bag'riga bosib, Xudoga shukrlar qildi. Men ham shunday qildim. Ammo siz faqat ozodlikdan, otam esa faqat boylikdan mahrum bo'lganlar. Menchi? Men Valentinadan judo bo'ldim." "Menga qarang, Maximilian," dedi Monte Cristo o'zini yana ham salobatliroq ko'rsatib. "Ko'zlarimda yoshdan asar yo'q. Asabim hali joyida.
dilim majruh ham emas. Biroq siz ayriliq o'tida yonayotganingizni ko'rib turibman. Axir mana shuning o'zi ham hayot-ku. Ana shu dard alam ham tagi yo'q kelajakka ishora-ku. Sizdan ham iltimos qilaman. Ham buyuraman. O'lmang. Yashang. Baxtiyor kunlarga erishasiz. O'shanda hayotingizni saqlab qolganligim uchun mendan minnatdor bo'lasiz. Yo Alhazar, dedi ajablanib yigit. Nega bunday deyapsiz, graf? Nega? O'ylab gapiring. Ehtimol siz hech vaqt hech kimni sevmagandirsiz. Go'daksizda go'dak, dedi graf. Chin dildan sevmagansiz demoqchiman, dedi so'zini davom ettirib Morel. Bilasizmi, men bolaligimdan buyon soldatman. 29 yoshimgacha sevgi nimaligini bilmadim. Chunki ilgarigi tuyg'ularimni chin muhabbat deb bo'lmasdi. 29 yoshimda Valentinani uchratdim-u, unga oshiq-u beqaror bo'ldim. 2 yildirki Tangrim o'zi bitgan bu muhabbat dostonidan ko'zimni ololmayman. Azizim graf, Valentina mening bir umrlik baxtim edi. Buyuk va ilohiy baxtim edi. Men uchun jahonda undan ham ulug', undan ham muqarrarroq baxt yo'q edi. Taqdir menga uni ravo ko'rmagan ekan, demak, bu jahonda mening nasibam nuqul dard alam, g'am g'ussa bo'lib qoldi. Men sizga umidingizni uzmang dedim, takrorladi graf. O'ylab gapiring graf, yana qaytarib aytaman, o'ylab gapiring, dedi Morel. Siz meni ishontirishga, umidvor qilishga urinyapsiz. Xo'p, meni ishontirdingiz ham deylik. U holda yana Valentina bilan didor ko'risharkanman deb aqldan ozishim mumkin. Graf jilmayib qo'ydi. Do'stim, padari buzrukvorim, dedi xitob qilib Morel. Uchinchi bor aytaman. O'ylab gapiring. Meni salobatingiz bosmoqda. Nahotki bu so'zlarni o'ylab gapirayotgan bo'lsangiz. So'zlaringiz ko'zimga nur, qalbimga surur baxsh etyapti. Men g'ayritabiiy hol yuz berishi mumkin deb ishonishga ham tayyorman. Mabodo Yayira qizi qabridan tosh olib kel desangiz, amringizni bajo keltirishga tayyorman. Birgina imoyingiz bilan apalstol kabi to'lqinlar ustida qadam tashlab borishga tayyorman. Umidsizlanmang, do'stim, takrorladi graf. Yo'q, dedi Morel yana ruhi tushib. Siz meni mazax qilyapsiz. Xuddi shirin-shirin so'zlar bilan bemor go'dagini yupatayotgan mehribon, to'rog'i xudbin onaga o'xshaysiz. Axir dardman bola xarxisha qilavergach onaning ensasi qotadi-da. Siz mendan xotirjam bo'ling. Dardu alamimni yuragimda shu qadar mahkam sir tutamanki, sizga hatto ta'ziya bildirish uchun hech qanday zarurat qolmaydi. Alvido, aziz do'stim. Alvido. Aksincha, Maksimilian, dedi graf. Bugundan boshlab mening yonimda yashaysiz. Biz endi bir-birimizdan ajralmaymiz. Bir haftadan so'ng biz Fransiya bilan vidolashamiz. Yana umidvor bo'lgin demoqchimisiz? Ha, umidvor bo'ling deyman. Chunki men sizning dardingizga davo topish yo'lini bilaman. Graf, siz mening yaramga tuz sepyapsiz. Boshimga tushgan bu kulfatni arzimagan sayohatda unutib yuboradi deb o'ylayapsiz. Morel ijirg'ani va gumonsirab boshini chayqab qo'ydi. Xo'sh, unday bo'lsa, nima deysizga? Dedi Monte Cristo. Men o'z va'damga hamisha sodiqman. Bir urinib ko'raychi axir. Faqat mening ajal soatimni biroz uzoqqa cho'zasiz-da. Bas qiling.
bunchalik irodasizligingizni bilmagan ekanman, dedi graf. O'z do'stingizga urinib ko'rish uchun bir necha kun muhlat berishga ham qurbingiz yetmay qopti-ya. Axir graf Monte Cristo'ning nimalarga qodir ekanligini bilsangiz edi. Bu dunyodagi ne kuch-qudratlarning tizgini mening qo'limda ekanligini bilmaysizmi? Iymon har narsaga qodir deganlar. Men Tangriga qattiq ishonaman. Yaqinda mo'jiza yuz beradi. Kuting. Bunga mening iymonim komil. Yo'qsa takrorladi Morel. Yo'qsa ehtiyot bo'ling, Morel. Men sizni noshukur banda deb atashim mumkin. Shafqat qiling menga. Menga qarang, Maksimilian. Men sizga juda achinaman. Shuning uchun dardingizga davo topaman deyapman. Mabodo bir oydan keyin vaqt soatini ham esingizda tuting. Davo topolmasam, o'zim sizni mana shu o'qloqliq to'pponcha yoki Italiyaning eng kuchli zahari Valentinani o'ldirgandan ham kuchliroq zahar bilan o'ldiraman. Va'dangiz qat'iymi? Ha, qat'iy. Chunki men odamman. Men dunyodan ko'z yummoqchi edim. Hatto kulfat mendan yiroqlashganda ham ko'pincha Tangridan mangulik orom tilardim. Demak, va'dangiz qat'iy. Shundaymi, graf? Dedi xitob qilib Maksimilian. Va'dagina emas, ont ham ichib aytaman, dedi Monte Cristo qo'lini osmonga ko'tarib. Bir oydan so'ng men oromimni topmasam, ixtiyorim o'zimda bo'ladi. Nimani istasam shuni qilaman. Shundaymi? O'shanda meni noshukur banda deb atamaysiz. To'g'rimi? Ropparosa bir oydan so'ng, xuddi mana shu kunning, mana shu soatning o'zida. Bu kun muqaddas kun axir. Bu sizning xayolingizga ham kelmagan bo'lsa kerak. Morel, bugun 5-sentyabr. Bundan ropparosa 10 yil muqaddam, xuddi mana shu kuni otangiz o'zini o'zi o'ldirmoqchi bo'lganda men uni qutqarib qolgan edim. Morel grafning qo'lidan mahkam tutdi-da qattiq-qattiq o'pdi. Graf shunday sajda qilishlariga munosib odamman degandek monelik qilmay gerdayib turaverdi. Bir oydan so'ng davom ettirdi so'zini Monte Cristo. Ikkimiz o'tirgan stolda binoyidek qurol va ajarga ega bo'lasiz. Lekin o'sha kungacha yashayman deb va'da bering. Men ham va'da emas, qasamyod qilaman, dedi xitobla Morel. Monte Cristo yigitni o'ziga tortdi-da mahkam quchoqladi. Bugundan boshlab siz menikida turasiz, dedi u. Gaydering xonasida turaverasiz. Qizim o'rniga yonimda o'g'lim bo'ladi. Gayda qayoqda? So'radi Morel. Shu kecha jo'nab ketdi. Sizni tashlab ketdimi? Yo'q. U meni kutyapti. Yelisey maydonidagi uyimga ko'chishga hozirligingizni ko'ravering. Hozir esa meni bu yerdan hech kimga ko'rsatmay chiqarib yuboring. Maksimilian itoatkorona bosh egib ta'zim qildi.